Akalar, ey, Azamjon undaqa zo'ridan bo'lsa chiqaring degan. Короче, 1 million 100 dan ham qo'y chiqadi aka. Martaga bir akalar buni undaqa ola ishqibozlariga ola, sariq ishq. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalar Qo'chqormi sog'liqmi, Arifboy? Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq aka. Mana akalar, ikki Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga mana undaqa noyob qo'zranglardan chiqaring degan akalarimizga bugun o'ta maxsus video bo'ladi. Akalar, xudo xolasa videoni boshida ko'rayotganlar obuna bo'lib, laykni tirsiz bosib turing. Xudo xolasa akalar, qo'zini o'ta zo'rlar chiqadi. O'sha arzonchi ukamiz, Marboy ukamizni qo'y fermalari ekanmiz. Xudo xolasa akalar, hafta kuniga akalar bugun, hafta kuniga akalar bugun yakshanba, dam olish kuni 2025-yil 1-iyun. Xudo xolasa akalar o'sha arzonchi Marboy ukamizni qo'y fermalari ekanmiz. Xudo xolasa akalar, kecha ham xudo xolasa narxlarni sindirib bomba qilib yubordilar. Bugun ham o'ta o'zgacha narxlar bo'ladi deyapti. Yo'masam bugun sekin chiroyli qilib o'sha Marboy ukamizdan nima deydi, narxlarni yoritib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum aka, kelib oldingizmi aka? Assalomu alaykum Assalomu Marboy. alaykum hurmatli obunachilar, aka, kecha qo'y chiqardim aka. Hop. Odamlarga bo'lib-bo'lib berdim. Farg'onadan 10 ta oldi ikkinchi partiyadan. Bonuslikni ham berdik Andijonga. Kecha bitta bonus deganingizni ham berdingiz. Berildi Farg'onaga. Ashta ham ko'rib turgan bo'lsalar, otangga nima deb qo'ysinlar. Xudo xohlasa bugun ham o'ta o'zgacha bo'ladi. Narx kiraligicha tushadi aka bugun. O oxirida ko'rib turishadi videoni. Undan ham arzon qo'yib beraman. O'ta arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi. Qo'ylar bunday qo'y chiqmaydi aka. Yaxshi qo'zlarim bor. Nechi puldan qo'zlar chiqadi? Eng arzonlar xudo Eng xohlasa. arzonlar o'sha. Gapiring, oy. Voy aka. Million Gap bir gap yuzdan. aka. 1 million 100 mingdan qo'yib beraman aka men bugun. Videoni O'ylanmasdan. oxirida ko'rib turishadi, like bosib. Telefon qilsa ish bishadi, ish bitadi. Kecha ko'pchilik telefon qilishdi ololmay qoldim aka. Bugun hamma telefon qiladi, hamma obunachilarimizga bo'lib-bo'lib beriladi aka. O'ylanmasdan. Yengil beriladi. Marchaga. aka, Marcha gap aka. Jon hisob bo'lsin Akalar. akalar. Aka, like'ni bosib qo'ysin. Like'ni bosmasa qo'y sotim bor. Like'ni bosib, otangga rama deb qo'ying akalar mana. Yo'masam birinchi partiyamizga o'sha Leliya Arashan deydi akalar mana Arashanni tozasida olaman. Yuzga yuzi bo'lsin degan akalarimizga xudo xolasa akalar. Mashalloh, qo'zlarni qarang. Havas qilib boqaman, zo'ridan bo'lsa degan akalarimizga xudo xolasa noyob ranglardan deydi. O qarang. Marboy birinchi partiyamizga qanaqalari? To'rt dona aka, arashanlar. toza 4 dona arashanlar, dona qo'chqor, 2 dona sovliq, urg'och variantdan qo'yib qolamiz degan akalarimiz. Mashalloh. Marboy, necha oylik mana shular? Aka, bular 4 oylik, bo'lmasa 3 oylik. O bittasi 3 oylik, bittasi. Qolgani 4 oylik atrofida. Mashalloh. Marboy, Voy aka. bunday gap. Narxi deydi, bo'ladigan. Aka, juda yengil ishonavering. Keyin Arashan nima deydi? Bo'ladigan tars tars deydi. Gapiring. Bo'ladigani tirs. Yengil qo'yay, Ha. 2,5 28 3 million narx yo'q. 2 million 300 mingdan uy bo'lib qolsa bo'ldi. Yo'q. Yetkazib beraman, любой joyga aka, yengil. 2 milliondan deyishsa-chi. Aka. Ha. Marboy. Yo'q, chiqmay qo'radi. Bugun ey boshida ilovasiz qildingiz 1 million 100 mingdan ham qo'y chiqadi. Bugun bomba bo'ladi dedingiz, tamom. Bitta gapiraymi? 22 da ol xalqi. Ey, 21 da sizniki ham emas, bizniki ham emas. 21,5 ol xalqi. Yo'q, endi 50 ming yarashmaydi sizga. Otangga rahmat deb Yo'q, qo'yishadimi? deb qo'yishadi. Ketdi Joningiz aka. sog' bo'lsin. Akalar, shoshiling. 2 million 100 ming so'mdan yetib boradi. Shoshilsin, bugun narx bo'ladi bunaqa narx. Qaytib Ertaga ham bo'lolmaydi. bo'lmaydi. Bo'ldi. Telefon qilgan obunachimiz ish bitadi. Xudo xolasa akalar, shoshiling, qo'zlar qarang. Mashalloh. Yo'masam keyingi partiyalar boshlardi tamom. Mashalloh, akalar, mana qarang, dumbalarini qarang. O'sha qurollikka qulog'i butun qo'chqor olaman-u. Men arzon odam bo'lsa degan akalarimizga akalar xudo xolasa, mana qarang. Qo'chqorlar o'sha yemda turgan, yoshga to'lgan, xudo xolasa akalar, qo'chqorlar o'ta zo'rlar keldi. Xudo xolasa akalar, o'ta noyob joylar deydi. Narboy, Voy aka. to'rovi ham qo'chqormi axir? Aka jonona, toza qo'chqorlar. Mana akalar, toza Olti qo'chqorlar oylikdan o'tgan jonona. qurvonliqqa ham bo'laveradi ha. Hammani Mashalloh sharoiti akalar. har xil aka. Qurvonliqqa bo'laveradigan Yoz go'shti qo'chqorlar. baravar. Xudo xolasa. Yem yeb turgan, chicha chicha ko'p yemagan, chicha yeb turgan. Mana akalar, bu yem yemasa dumbalar bundaqa bo'lmaydi, qarang. Narboy. Hammasini. Mana, mashalloh. Okalarni kallalarni qarang. baxsangiz ham bo'laveradi. Xudo xolasa, necha oylik Narboy bular? Aka bular 6 oylikda o'tgan. 6 oylikda o'tgan. Nima deydi? Bitta-bitta ham 1 yoshda o'tganda. Ha, shunaqa. Qisqasi Narboy buni bitta-bitta ham Aka sotaveramizmi? sotaveraman aka. Yarimta sotib bo'lmaydi, bitta sotib. Telefon qilgan odamni ishi bitadi. Ishi bitadi aka. Bo'ldi gap akalar. Xudo xolasa qurvonliqqa qo'chqor olaman, dumbali. Yak go'sht baravar degan akalarimiz xudo xolasa bitta-bitta ham sotilaveradi. Kelishilgan holatda hozir to'rovini narx qo'yadilar, xudo xolasa o'ta kelishtirib beradilar. Narboy, bunday gap, bo'ladigan bo'ladigan gap narxi. Gapiring tamom. Yengil yengil tirs tirs. Aka, buni 3,5 3,5 deyish kerak. 3 million 400 mingdan bo'lsa, uy bo'lib qolsa bo'ldi. Undan 100 mingdan bo'lsa 3,5 dan deb qo'ygan, Marifboy. 33 dan olib xalqim. Mana aka. Yo'q. Sizlar beryapman aka. Yana o'tasiz. Jazma oladi, liboy. So'rash 3,5 dan so'raydi aka. Marifboy bo'pti, eshitib turing. Qo'ylarni so'rmang, hammasi Yaxshi kunda dumba dumba turibmiz lekin. aka. Hop, Odamlardan yaxshilik qoladi xolos aka. keyin yaxshilik qoladimi? Tamom. Qanchadan? Yana 100 dan o'tasiz. 3 million 200 dan. 3 dan desak yo'q, yotib ketib qoladi-da Marifboy. Aka odamni. Keyin Marifboy Men ham to'g'ri tushundim aka, 33 dan. to'g'ri tushundik, tamom. Tamom. 32 dan sizniki emas, bizniki emas. Yarimdan. Qancha yarimdan? 32 yarimdan. Ey, Marifboy. 3 million 200 ming so'mdan yengil. Like-da bosib, otdan garam deb qo'yishadi, tamom. Tanlab olsa pinis pinis bo'ladi. Kelishiladi bo'ldi. Kelishiladi. Joningiz sog' bo'lsa akalar. Shoshiling, xudo xohlasa telefon qiling. 3 million 200 ming so'mdan dastlabkasichi. Aka ketaveradi. Telefon qilishsa bo'ldi. Telefon qilsa bo'ldi. Bo'ldi, gap akalar. Xudo xohlasa telefon qiling. Dastlabki qilib, chiroyli qilib yetkazib beradilar. Mana qarang dumbalarni, xudo xohlasa qurolliqqa bo'laveradigan variant akalar. Yo'masam keyingi partiyalar boshlaydi. Mana akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham xudo xohlasa o'sha toza yiltir Hisori qo'zi olaman. Barakali Hisori zot aka. Arzon arzondan deyilgan akalarimizga xudo xohlasa mana qarang. Mashalloh akalar. Xudo xohlasa yeb ichishi sog'ligi zo'r Marifboy. Zo'r aka. Mana akalar. Necha oylik Marifboy mana shular? Aka bular ham 4 oyda o'tgan. 4 oydan o'tgan. Qo'chqormi sog'liqmi? Bitta qo'chqor, 4 ta sog'liq. Mana akalar. Bitta qo'chqor, 4 ta sog'liq. Necha oyda dedingiz? 4 oydan o'tgan. Yuziga borib sog'liqlari qochadi. Hamma quloqlari butun aka. Bir Mashalloh akalar, mana qarang. Yiltir Hisoridan olamiz deb yurgan akalarimizga xudo xohlasa gruppalarga ham podelisa qilib tarqatib qolsizlar akalar, xudo xohlasa mana qarang. Mashalloh. Marifboy, bunday gap. Narxi bola degani tirs tirs deydi, yengil. Bola deganini ayting, tamom. Yengil qo'yiladi aka. Keyin 2 milliondan bo'lsa, uy bo'lib qolsa bo'ldi, ketaveradi. 5 ta shunda qancha 10 million 10 bo'ladimi? million bo'ladi aka ikkidan. O't bering deyishsa-chi. 100 dan siylab beraman obunachilar. 1 million 800 dan, 200 200 dan siylab berasiz, Marifboy. Bir joyda 1 million 800 ming so'mdan yetkazib berasiz, tamom. 50 dan aka. Bo'ldi, tamom. Joningiz sog' bo'lsin akalar. 1 million 850 ming so'mdan yetib boradi. Telefon qilishsa bas. Bo'ldi, gap yo'q. Telefon qiling, xudo xohlasa yetkazib beradilar. 1 million 850 ming so'mdan o'ylanmay telefon qiling, xudo xohlasa. Nima deydi? Shoshirangiz deydi. Bizga buni undaqa Hisori qo'zilar olaman va arzonidan bo'lsa 3 ta sog'liq, bitta qo'chqor bo'lsa, men zotga ko'paytirib olaman degan akalarimiz xudo xohlasa akalar, qo'zini qarang. Vilikan degan sortidan keyin akalar, Vilikan deydi buni qarang. Uzun uzunidan. Barakali Mashalloh. Hisori zot aka. Marifboy, to'g'ri gapirdimmi o'zi? Bitta qo'chqor, 3 ta sog'liqmi? To'g'ri aka. Mana akalar. Ginasiroq Ushanch, qo'chqor. qaysini ushanch, ushanch, ushanch. Qulog'ini qarang. Mana akalar, mashalloh, bu qarang. Qo'chqor mana shunisi. Qulog'ini qarang, Quloq ha, qarang, o'tib ketadi. O'tib ketadi degan variant, Qo'chqor xudo aka. xohlasa. Dumbani qarang, razrez. Sog'liqlar ham hammasi razrez. Xudo xohlasa tikka dumba. Nima deydi? Kuziga borib qochadi, mana bu mana shular. Qochadi aka. Mana akalar. Mashalloh. Lekin sifati zo'r ekan qo'zlar akalar, havas qildik lekin. Dangal havas qildik. Qo'zlar sifati zo'r. Hisori olaman deb yurgan akalarimizga podelisa qilib tarqatib qolsizlar akalar. Xudo xohlasa. Mashalloh. Marifboy, bunday gap, narxi bo'ladigani tirs tirs o'ylanmas. 4 tanani bir joyda necha puldan berib yuboramiz? Yengil ayting, tamom. Katta katta qo'zilarni 2 milliondan beraveramiz biz. Oxiri. Oxiri aka. Yo'q, o't berasizmi? Kim bunday gap, Marifboy? 50 50 ta siylab beraman. 50 50 emas. Bu to'g'ri bo'ladiganini aytdingiz. Siz gapiring bo'pti. 1 million 900 dan to'liq. Siz gapingizni olaman. Joningiz sog' bo'lsa akalar, ey, narxlar nima Katta bo'lib qo'zlar ketdi? aka. 22 23 yotgan qo'zlar Shoshiling, narxi obunachilar aka. 1 million Bugun bo'ladi 900 dan xudo xohlasa telefon qilsa yetkazib berasiz. Yetkazib beriladi. Bo'ldi, gap. Telefon qiling akalar, yetkazib beradilar, o'ylanmasdan. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlayverdik. Shoshilamiz akalar. Mana akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham xudo xohlasa mana qarang. Hisori undan katta sifatli chiroyligidan olamiz va chiroyli chiroylilardan, simjullardan degan akalarimizga akalar. Mana qarang. Mashalloh. Ey, havas qo'ring akalar, bir kun emas, bir kun boqish nasib qiladi akalar, xudo xohlasa. Marboy, o'ta noyoblari va qo'chqormi sog'liqmi? Barcha ham katta katta ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Mana akalar, 2 dona qo'chqor, 2 dona sog'liq qo'y qilib olamiz degan akalarimizga xudo xohlasa akalar, o'ta narxlari ham yengil va arzon bo'ladi xudo xohlasa akalar. Ey, like deb bosib qo'ying akalar, olmasangiz ham xudo xohlasa havas qilib deydi-yu. Mana. Mashalloh, hey jonivor qarang. Marboy yeb ichishi sog'ligi zo'r. Zo'r aka. Xotirjam. Necha oylik Marboy mana shular? Aka, bular gideysa bir 3,5 oylik. 3 oy, 3 oylik degan, 3 oy, 3,5, qisqa 3 oy, 3,5 atrofidagi lekin qo'zilar. Xudo xolasa, qarang akalar. Mashalloh. Mariboy, bunday gap bo'ladigan gap narxida dedi. Asosan mana shu tars tars haligi. Maydalab tashlayman aka. Maydalab tasha. 1 million 900 mingdan bo'lsa ketaveradi. Hozirlar narxida ya? Yo'q, o'tamiz Mariboy. 50 50 tasinglar. Yo'q, 100 mingdan o'tasiz, mard bo'lasiz. 50. 1 million 800 ming so'mdan telefon Otang qilishadi. beraman deb qo'ygan. Joningiz sog' bo'lsa akalar. Xudo xohlasa telefon qiling, yetkazib beradilar. 1 million 800 ming so'mdan tirs tirs like bosish esdan chiqmasa akalar. Bo'lmasam keyingi partiyalar boshlayver. O'zlariga sariq, qora, yiltir hamma rangidan bor. Kimdirga gullola, kimdirga lola aka. O'ta. O'ta aka. Mashalloh akalar, buni qarang. O'ta noyob va arzon joylar ekanmiz akalar. Sizlar like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Hech yo'q olmasangiz. Nechta Mariboy bu yerda? Aka 7 ta. Nechta qo'chqor, nechta sog'liq? 4 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. 4 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. Mashalloh akalar, buni qarang. Mariboy, adashmadingizmi? Menimcha 4 ta, 3 ta qo'chqor edi shekilli-ku. 3 ta Ha. qo'chqor edi, 3 ta. 3 ta, ha, Ha. 3 ta qo'chqor, 3 ta Xo'p, sog'liq. mana mana. Mana shu qora qo'chqor akalar, mana mana shu ola qo'chqor, keyin mana shu yiltir qo'chqor. 3 ta qo'chqor, 4 ta sog'liq. Adashmang Mariboy. Aka miyalar inib ketdi aka. Miyalar inib ketdi. Tirs sotaman. Tirs tirs sotasiz. Telefon qilsa, xudo xolasa obunachilarimiz ishini bitirasiz Mariboy. Kecha telefon ko'pchilik telefon qilish ko'tarmayapsiz lekin. Ha, shunaqa bo'ldi aka. Xudo xolasa bugun tirs tirs sotasiz. Ulan qoppa aka bir hoji Farg'onaga qo'y sotib aka. Ha, Farg'onaga sotdingiz, xudo xolasa. Bularni ham Mariboy, necha oylik Mariboy? Aka bular 3,5 oylik. 3,5 oy atrofida. Yeb ichishi sog'ligi zo'r. Zo'r aka. Mashalloh akalar, mana yeb ichishi sog'ligi zo'r, sifati zo'r. Mariboy, bunday gap bo'ladigan gap narxi dedi, o'ylanmasdan bir joyda mana shu 7 tani olaman. Bo'ladigan ne deysan, necha pulga berib yuboramiz? Aka 1 million 700 mingdan bo'lsa ketaveradi. Qo'chqor sog'liq qizig'i menga aka. 1 million 700 dan ol xalqim. Bo'ldi gap akalar, mana 1 million 700 ming so'mdan ketdi, o'ylanmay. Tirs tirs o't berasizmi Mariboy deyishsa-chi? Aka, endi u so'rashgan ham uyaladi o'zi aka, yaxshi bo'ldi narx. Ey, yana chicha o'ting Mariboy kim? 50 50 tasiga Bo'ldi. berdim aka. Joningiz sog' bo'lsa akalar, 1 million 650 ming so'mdan ketdi. Bir joyda. Tirs tirs. Shoshilsa o'g'ri ham bermaydi bunaqa narxga. aka. Shoshilishaversin. Shoshilishaversin. Bo'ldi gap akalar, xudo xolasa tirs tirs like bosib turing, bo'lmasam keyingi partiyalar boshlaydi. Akalarimizga zo'r akalar, mana uni qarang. Mashalloh, to'sing, to'sing, chiqib o'tib ketib qoladi, o'tib ketib qoladi. Ha, jonivor akalar, mana qarang. Mashalloh. Mariboy to'g'li variantidan bir dona. Zotga aka, zotga ham. To'sting, to'sting, to'sting. Hey jonivor, hey, hey. Mashalloh. Ushlab qoling, ushlab qoling, ushlab qoling Kazimjon. Mashalloh, ushlab qoling. Aka bittalik uchun to'polon qilyapti aka. Bittalik uchun to'polon qilyapti. Voy jonivor. Ko'rdingizmi? Mashalloh. Narxini ayting bo'ldi. Bitta qo'ydi ko'rish tamom. Ko'rishda. Narxi. 2 million 800 mingga Bo'ldi. ketaveradi. Joningiz sog' bo'lsin. Telefon qilishaversin. Telefon qilishaversin. Tamom. Boy, Aka 1 million 100 minglik qo'zlar oxiriga yetib keldi. kutgan obunachilarimiz Aka u prankmi, haligimi deb meni boshimni qotirishmoqda. Video tushiga telefon qilishadi aka. Tirs sotaman aka. telefon qilishaversin. Telefon qilishaversin aka. Mana akalar, xudo xolasa o'sha siz kutgan oxirgi qo'zilarimiz. Mana akalar, xudo xolasa, ey Azamjon arzonidan bo'lsa chiqaring. 4 dona biz bir ikkita emas, ko'proq olamiz, 4 ta. Qo'chqormi sog'liqmi? Alloh aka to'rttalar. Qo'chqor ham bo'lsinmi deng? Qo'chqor tug'ib beradi aka. Xudo xolasa. Mana akalar, qo'yib qolamiz akalar, suruvni qarang. Like bosib qo'ying. Bitta ana shu yerdan birinchi yeb ichishini ko'rsatamiz. Mariboy, kolimiz baksindiringda. Olsin aka xalqlarga odam. Bir hafta garantiyasini Men berasiz. bugungi odam emasman. aka. Xotirjam. Javob beraman. Bitta aka. bitta endi Mariboy yeb nima deydi, ko'rib olgan boshqada, to'g'rimi? Bitta shu yeb ichishini ko'rsataylik, xudo xolasa, yemoq ichmoq sog'ligi zo'r bo'lsa, bas deydi akalar, xudo xolasa. Buni qarang, 4 ta ham urg'ochi 1 million 100 ming so'mdan ketaveradi. O'ylanmasdan akalar, telefon qiling. Ey, siz kutgan qo'zilar mana arzon qo'zilar deydi akalar, xudo xolasa. Bo'ldi, ash baydi, buni yerga tashlaydi. Mana akalar, buni qarab turing, xudo xolasa. Ey jonivorlar. Hey, chaqiring, chaqiring, chaqiring. Mana akalar. Mana aka. Mashalloh. Sekin qo'rqib ketyapti ular. Sekin qo'rqitmasdan, qarang, qochib ketaman deyapti. Mashalloh. Voy, chaqiringda hammasi boradi. Qarab turing. Xudo xolasa akalar, bu qo'ylar uyaltiradigan qo'zlar emas. Xudo xolasa mana uni qarang. Mashalloh. Hammasiga bering, u naringga ham bering mana. Mana akalar. Mashalloh. Ey, like-ni bosing akalar. Mana uni ham ko'rsatib beraymi ana. Mana akalar. Talashib uyda aka. Talashib yeydi xudo xolasa. Bo'lsin bo'ldi aka. 1 million 100 ming so'mdan gap so'z yo'q, tamom. Yeb ichiga bir hafta garantiya. 10 kunga garantiya. Joningiz sog' bo'lsin. Shoshiling akalar, qo'zlar mana. Like bosib qo'ying xudo xolasa. Obuna bo'lib aka. Obuna. Bugunga shular. Ha aka. Bo'ldi, Kimni gap yo'q. Boy gruppaga tarqatib qo'yishadi aka. Telefon qilishaversin. Kimni qo'ysa aka, xursand bo'ladi. Bo'ldi, gap. Akalar, telefon qiling, xudo xolasa. Bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.